YouTube, Instagram shunga o'xshagan ijtimoiy tarmoqlarda reprezentdan chiqadigan rasmlar hech qachon befarq bo'lmaydi. Chunki oddiygina rasm ham sizni fikrlash doirangizni kengaytirib, dunyo qarashingizni butunlay o'zgartirib yuborishi mumkin. Пиковая дама, давай без скандала. Любишь только доллар, вай, спасибо, бала. Как бы не кричал я, ты околдовала. Сердце растоптала и резко пропала. Пиковая дама, давай без скандала. Яна Витарсен, айтупы, хозуз анга баламас ойлаяпсиз. Видеодеги расым маносы билан, оркофондеги музыкан маносы бір-біріге деяпты ю деген коммент язып, шунака мухакемалеге сабаб болышыз чун. Видео shunaqa bir-biriga ma'nosi umuman to'g'ri kelmaydigan muzika qo'ydik orqa fonga. Aynan shuning uchun biz sizlarga videoni ma'nosi bilan qo'shig'i ma'nosi bir-biriga deyapti-yu, yokida bo'lmasa ma'no bir burchida sigaret chekyapti degan komment qoldirib, yokida bir muhokamaga sabab bo'lish uchun shunaqa video, shunaqa montajda shunaqa narsa ishlashga qaror qildik. Hozir aniq bilaman, ma'noni ham gapiradi. O'zi shunaqa ibratli narsalar qilibdi deb sigaret kallasini bo'yniga yozib olibdi deydi. Yo'q, buni ham o'ziga yarashmaydi uchun mazmun mohiyati bor. Bu shunchaki bir maqtanish uchun taqibdi, maqtanish uchun taqibdi o'zi bir degan demasdiklaring uchun shuni aytib o'tib ketyapman. Xullas, shunaqa rasmlarni ko'proq kuzatib, dunyo qarashingizni kengaytirib, har xil fikr yuritishingiz uchun bizning kanalimizga obuna bo'ling. Bu hamma aytib siyqasini chiqarib, mazg'avasini chiqarib olgan bu gapni endi boshqa iloji ham yo'q, biz ham aytamiz-da shu narsani. Shuning uchun obuna bo'ling, xullas, like bosib keyin har bitta chiqadigan shunaqa rasmlarimizga o'zingizni fikringizni bildirib, o'zingiz nima tushunganingizni bildirib ketadigan bo'lsangiz, bilamanki hamma komment o'qigani kiradi. Men bittamday kommentlarni chiqarib o'qib turganda, hammani kam fikrini bir-bir o'qiganda fikrlash doirasi kengayadi odamda, har xil fikrlarni o'qiydi. Shuncha albatta o'zingiz nima tushunganingizni bildirib keting. Bunaqa rasmlar chiqishda davom etadi. Obuna bo'lsangiz sizda hadi bunaqa rasmlar chiqib turadi, zerikib ketib oxiri atpisan qo'yarsiz kerak. Bilmadim. Endi shu yo'nalishda davom etamiz postoyanni. Xullas, xayr.